assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari qisqa -ka muddatli tanaffusdan so'ng sizlar bilan yana denov moshina bozori kanali bugungi videomiz 27 may holatiga ko'ra surxondaryoda kuzatilayotgan mashina narxlari haqida bo'ladi videoni boshlashdan avval sizlardan bizlarni like bosib qo'llab quvvatlashingizni so'rab qolamiz va biz videomizni boshladik azizlar birinchi avtomashinamiz ikki ming o'n beshinchi yilda ishlab chiqarilgan chevrolet cobalt avto mashinasi ikkinchi pozitsiyali bir yuz yetmish olti ming masofani bosib o'tgan uzatmalar qutisi mexanika mashina gaz va benzinda yuradi mashina termiz shahrining mashinasi mashinaga 7400 dollar narx qo'yishmoqda qolgan ma'lumotlarni ekraningizdagi 99 lik kodi bilan 413 96 53 raqami orqali bilib olishingiz mumkin keyingi avtomashinamiz 2009 yilda ishlab chiqarilgan chevrolet nexia 2 avtomashinasi sonus motor to'rtinchi pozitsiya mashinamizni yurib o'tgan yo'li 3800 km. uzatmalar qutisi mexanika mashina benzinda yurarkan mashina boysun tumanining mashinasi mashinaga 4800 dollar narx qo'yishmoqda qolgan ma'lumotlarni 94 lik kodi bilan ikki yuz olti raqami orqali bilib olishingiz mumkin keyingi avtomashinamiz 1998 yilda ishlab chiqarilgan dayvon nexia 1 avtomashinasi holati yaxshi 1.5 motor nechi kilometr yurganligi haqida ma'lumot berilmagan uzatmalar qutisi mexanika mashina gaz va benzinda yuradi mashina sarossiyo tumanining mashinasi mashinaga 3300 dollar narx qo'yishmoqda qolgan ma'lumotlarni ekraningizdagi 99 to'qqizlik kodi bilan 717 66 47 yetti oltmish olti qirq yetti raqami orqali bilib olishingiz mumkin keyingi avtomashinamiz ikki yilda ishlab chiqarilgan chevrolet cobalt avtomashinasi yevro variant 4 pozitsiya avtomobil qirq yetti ming kilometr masofani bosib o'tgan uzatmalar qutisi avtomatik mashina benzinda yuradi тонировкаga ruxsati bor mashina denov tumanining mashinasi mashinada signalizatsiya tizimi ishlaydi mashinaga sakkiz ming besh yuz dollar narx qo'yishmoqda qolgan ma'lumotlarni 91 lik kodi bilan besh yuz o'n raqami orqali bilib olishingiz mumkin keyingi avtomashinamiz 2008 yilda ishlab chiqarilgan dayvo damas avtomashinasi ushbu mashina 13000 uch kilometr masofani bosib o'tgan uzatmalar qutisi mexanika mashina gaz va benzinda yuradi mashina qumqo'rg'on tumanining mashinasi mashinaga uch ming to'qqiz yuz dollar narx qo'yishmoqda qolgan ma'lumotlarni ekraningizdagi to'qson uchlik kodi bilan nol yetmish olti sakson yetti o'n sakkiz raqami orqali bilib olishingiz mumkin keyingi avtomashinamiz lada vaz 2107 bir nol yetti avtomashinasi ikki yilda ishlab chiqarilgan mashina yigirma ming kilometr masofani bosib o'tgan uzatmalar qutisi mexanika benzin va gazda yuradi mashina boysun tumanining mashinasi mashinaga 2000 dollar narx qo'yishmoqda qolgan ma'lumotlarni ekraningizdagi 90 lik kodi bilan 519 yuz o'n raqami orqali bilib olishingiz mumkin keyingi avtomashinamiz lada vaz 2107 avtomashinasi 1994 yilda ishlab chiqarilgan uzatmalar qutisi mexanika mashina nechi kilometr masofa bosib o'tilganligi haqida ma'lumot berilmagan mashina benzin va gazda yuradi mashina denov tumanining mashinasi mashinaga ikki ming ikki yuz dollar narx qo'yishmoqda qolgan ma'lumotlarni ekraningizdagi to'qson to'qqizlik kodi bilan to'qqiz yuz oltmish to'rt nol besh yetmish raqami orqali bilib olishingiz mumkin keyingi avtomashinamiz lada vaz 2106 avtomashinasi 1980 yilda ishlab chiqarilgan uzatmalar qutisi mexanika Mashina 190 000 to'qson kilometr masofani bosib o'tgan Mashina benzin va gazda yuradi mashina denov tumanining mashinasi mashinaga 1500 dollar narx qo'yishmoqda qolgan ma'lumotlarni 99 kodi bilan 544 75 90 raqami orqali bilib olishingiz mumkin keyingi avtomashinamiz 2017 yilda ishlab chiqarilgan chevrolet cobalt avtomashinasi ikkinchi pozitsiyali ushbu avtomashina o'n bir ming kilometr masofani bosib o'tgan uzatmalar qutisi mexanika mashina jarqo'rg'on tumanining mashinasi mashina benzinda yuradi mashinaga to'qqiz ming dollar narx qo'yishmoqda qolgan ma'lumotlarni ekraningizdagi to'qson yettilik kodi bilan besh yuz ellik uch oltmish yetti yetmish raqami orqali bilib olishingiz mumkin keyingi avtomashinamiz ikki ming o'n birinchi yilda ishlab chiqarilgan chevrolet captiva avtomashinasi ikkinchi pozitsiyali ushbu avtomashina 18800 sakkiz kilometr masofani bosib o'tgan uzatmalar qutisi avtomatik mashina termiz shahrining mashinasi mashina benzinda yuradi mashinaga 15000 dollar narx qo'yishmoqda qolgan ma'lumotlarni ekraningizdagi to'qsonlik kodi bilan 519 47 61 raqami orqali bilib olishingiz mumkin vaz yigirma bir avtomashinasi sotiladi 1982 yilda ishlab chiqarilgan yurgan masofasi 100 000 kilometrni tashkil etadi uzatmalar qutisi mexanika mashina sho'rchi tumanining mashinasi mashina benzin va gazda yuradi mashinaga 1300 dollar narx qo'yishmoqda qolgan ma'lumotlarni ekraningizdagi 91 lik kodi bilan to'qqiz yuz raqami orqali bilib olishingiz mumkin lada vaz 2101 sotiladi 1973 yilda ishlab chiqarilgan uzatmalar qutisi mexanika mashina moshina oltinsoy tumanining mashinasi mashina metan va benzinda yuradi mashinaga bir ming ikki yuz dollar narx qo'yishmoqda qolgan ma'lumotlarni ekraningizdagi to'qsonlik kodi bilan to'qqiz yuz qirq yetmish to'qqiz nol yetti raqami orqali bilib olishingiz mumkin lada vaz yigirma bir nol bir avtomashinasi sotiladi 1980 ming to'qqiz yuz saksoninchi yilda ishlab chiqarilgan mashina olti yuz kilometr masofani bosib o'tgan uzatmalar qutisi mexanika moshina denov tumanining moshinasi moshina metan va benzinda yuradi mashinaga 1800 ming sakkiz yuz dollar narx qo'yishmoqda qolgan ma'lumotlarni ekraningizdagi 91 lik kodi bilan 578 09 58 sakkiz raqami orqali bilib olishingiz mumkin chevrolet damas sotiladi yili 2020 yil 200 km masofani bosib o'tgan uzatmalar qutisi mexanika Mashina sho'rchi tumanining mashinasi mashina benzinda yuradi mashinaga 8000 dollar narx qo'yishmoqda qolgan ma'lumotlarni ekraningizdagi to'qsonlik kodi bilan 746 68 83 raqami orqali bilib olishingiz mumkin dayvo nexia 1 sotiladi yili 2018 yil 92000 kilometr masofani bosib o'tgan uzatmalar qutisi mexanika moshina oltinsoy tumanining mashinasi Mashina benzinda yuradi mashinaga 4000 dollar narx qo'yishmoqda qolgan ma'lumotlarni 99 lik kodi bilan yetti yuz ellik raqami orqali bilib olishingiz mumkin chevrolet nexia 2 sotiladi 1.6 motor 2014 yilda ishlab chiqarilgan ushbu mashina oltmish ming kilometr masofani bosib o'tgan uzatmalar qutisi mexanika Mashina sherobod tumanining mashinasi. Mashina benzinda yuradi Mashinaga yetti ming dollar narx qo'yishmoqda qolgan ma'lumotlarni ekraningizdagi 99 lik kodi bilan uch yuz yetmish to'qqiz nol yetti qirq ikki raqami orqali bilib olishingiz mumkin chevrolet cobalt avtomashinasi sotiladi ikkinchi pozitsiyali ikki ming o'n to'qqizinchi yilda ishlab chiqarilgan uzatmalar qutisi mexanika moshina yigirma ming kilometr masofani bosib o'tgan mashina sherobod tumanining mashinasi benzinda yuradi mashinaga 9000 dollar narx qo'yishmoqda qolgan ma'lumotlarni 93 uch kodi bilan nol yetmish sakkiz yetmish yetti o'ttiz yetti raqami orqali bilib olishingiz mumkin chevrolet nexia 3 sotiladi ikkinchi pozitsiyali 2019 yilda ishlab chiqarilgan ushbu mashina 13000 uch kilometr masofani bosib o'tgan uzatmalar quttisi mexanika Mashina sherobod tumanining mashinasi mashina benzinda yuradi mashinaga 8000 dollar narx qo'yishmoqda qolgan ma'lumotlarni 93 kodi bilan 769 77 74 raqami orqali bilib olishingiz mumkin chevrolet damas avtomashinasi sotiladi 2020 yilda ishlab chiqarilgan mashina 5000 ming kilometr masofani bosib o'tgan uzatmalar qutisi mexanika Mashina benzinda yuradi mashina qumqo'rg'on tumanining mashinasi mashinaga 7500 dollar narx qo'yishmoqda qolgan ma'lumotlarni 99 to'qqizlik kodi bilan 529 54 58 to'qqiz raqami orqali bilib olishingiz mumkin lada vaz 2107 sotiladi 1988 yilda ishlab chiqarilgan 19100 km masofani bosib o'tgan uzatmalar qutisi mexanika moshina qiziriq tumanining mashinasi benzin va gazda yuradi mashinaga 2500 dollar narx qo'yishmoqda qolgan ma'lumotlarni ekraningizdagi 97 lik kodi bilan besh yuz o'ttiz orqali bilib olishingiz mumkin dayvo nexia bir sotiladi yili 2005 yil uzatmalar qutisi mexanika mashina angor tumanining mashinasi mashina gaz va benzinda yuradi mashinaga uch ming to'rt yuz dollar narx qo'yishmoqda qolgan ma'lumotlarni to'qson to'rtlik kodi bilan besh yuz o'n bir o'n to'qqiz sakson yetti raqami orqali bilib olishingiz mumkin chevrolet damas avtomashinasi sotiladi 2007 yilda ishlab chiqarilgan uzatmalar qutisi mexanika Mashina ikki ming kilometr masofani bosib o'tgan Mashina angor tumanining mashinasi benzin va gazda yuradi mashinaga 4000 dollar narx qo'yishmoqda qolgan ma'lumotlarni ekraningizdagi 91 kodi bilan 233 yuz o'ttiz raqami orqali bilib olishingiz mumkin dayvo matiz avtomashinasi sotiladi 2009 yilda ishlab chiqarilgan bosib o'tgan masofasi 97938 kilometrni tashkil etadi uzatmalar qutisi mexanika moshina sho'rchi tumanining mashinasi. moshina benzin va gazda yuradi moshinaga 3000 dollar narx qo'yishmoqda qolgan ma'lumotlarni ekraningizdagi 90 lik kodi bilan to'qqiz yuz ellik raqami orqali bilib olishingiz mumkin davo nexia 1 sotiladi 1998 yilda ishlab chiqarilgan ushbu mashina 295101 yuz kilometr masofani bosib o'tgan uzatmalar qutisi mexanika Mashina denov tumanining mashinasi. Mashina benzin va gazda yuradi Mashinaga 3400 dollar narx qo'yishmoqda qolgan ma'lumotlarni ekraningizdagi 94 kodi bilan 263-82-00 raqami orqali bilib olishingiz mumkin chevrolet Cobalt avtomashinasi sotiladi ikkinchi pozitsiyali 2015 yilda ishlab chiqarilgan Mashina yurgan kilometri 111 000 kilometrni tashkil etadi uzatmalar qutisi mexanika moshina termiz shaharining mashinasi. moshina benzin va gazda yuradi moshinaga 7400 dollar narx qo'yishmoqda qolgan ma'lumotlarni ekraningizdagi 97 lik kodi bilan besh yuz ellik raqami orqali bilib olishingiz mumkin ravon nexia uch avtomashinasi sotiladi 2017 yilda ishlab chiqarilgan mashina 21010 bir kilometr masofani bosib o'tgan uzatishlar tizimi mexanika Mashina sherobod tumanining mashinasi. Mashina benzin da yuradi Mashinaga 8000 dollar narx qo'yishmoqda qolgan ma'lumotlarni to'qson uchlik kodi bilan yetti yuz oltmish besh sakson sakson raqami orqali bilib olishingiz mumkin chevrolet lacetti avtomashinasi sotiladi biru sakkiz motor ikkinchi pozitsiya ikki ming o'n birinchi yilda ishlab chiqarilgan ushbu mashina uch yuz ellik ming kilometr masofani bosib o'tgan uzatishlar tizimi mexanika mashina sherobod tumanining mashinasi. benzin va gazda yuradi Mashinaga 8000 dollar narx qo'yishmoqda qolgan ma'lumotlarni ekraningizdagi 99 kodi bilan 672 59 79 raqami orqali bilib olishingiz mumkin chevrolet Malibu 1 sotiladi birinchi pozitsiyali 2013 yilda ishlab chiqarilgan bir ming kilometr masofani bosib o'tgan uzatmalar qutisi mexanika Mashina uzun tumanining mashinasi. benzin va gazda yuradi Mashinaga 12500 dollar narx qo'yishmoqda qolgan ma'lumotlarni ekraningizdagi 97 lik kodi bilan 842 yuz qirq raqami orqali bilib olishingiz mumkin chevrolet Epica avtomashinasi sotiladi ikkinchi pozitsiyali 2012 yilda ishlab chiqarilgan uzatmalar qutisi mexanika ushbu mashina bir ming kilometr masofani bosib o'tgan Mashina sarosiyo tumanining mashinasi. benzinda yuradi Mashinaga o'n ming dollar narx qo'yishmoqda qolgan ma'lumotlarni ekraningizdagi 91 lik kodi bilan besh yuz o'n raqami orqali bilib olishingiz mumkin chevrolet spark avtomashinasi sotiladi birinchi pozitsiyali 2011 yilda ishlab chiqarilgan ushbu mashina 109600 yuz kilometr masofani bosib o'tgan uzatmalar qutisi mexanika Mashina denov tumanining mashinasi. benzinda yuradi Mashinaga 4400 dollar narx qo'yishmoqda qolgan ma'lumotlarni ekraningizdagi 92 kodi bilan 249 44 17 raqami orqali bilib olishingiz mumkin lada vaz 2101 avtomashinasi sotiladi 1980 yilda ishlab chiqarilgan Uzatmalar qutisi mexanika Mashina denov tumanining mashinasi. moshina gaz va benzinda yuradi moshinaga 1200 dollar narx qo'yishmoqda qolgan ma'lumotlarni ekraningizdagi 99 lik kodi bilan 572 35 87 raqami orqali bilib olishingiz mumkin chevrolet damas avtomashinasi sotiladi 2020 ming -20 yigirmanchi yilda ishlab chiqarilgan ikki kilometr masofani bosib o'tgan uzatmalar qutisi mexanika Mashina termiz shaharining mashinasi. Mashina benzinda yuradi Mashinaga 7700 dollar narx qo'yishmoqda qolgan ma'lumotlarni ekraningizdagi 97 lik kodi bilan 535 0413 to'rt o'n uch raqami orqali bilib olishingiz mumkin dayvo nexia sotiladi 2006 ming oltinchi yilda ishlab chiqarilgan uzatmalar qutisi mexanika ushbu moshina qiziriq tumanining moshinasi moshina gaz va benzinda yuradi moshinaga 4500 ming besh yuz dollar narx qo'yishmoqda qolgan ma'lumotlarni ekraningizdagi 97 lik kodi bilan 351 1151 ellik raqami orqali bilib olishingiz mumkin chevrolet damas avtomashinasi sotiladi 2018 yilda ishlab chiqarilgan 20800 ming kilometr masofani bosib o'tgan uzatmalar qutisi mexanika moshina qumqo'rg'on tumanining mashinasi. moshina benzinda yuradi moshinaga 7400 dollar narx qo'yishmoqda qolgan ma'lumotlarni ekraningizdagi 97 lik kodi bilan 430 4021 raqami orqali bilib olishingiz mumkin lada vaz 2103 avtomashinasi sotiladi 1983 ming to'qqiz yuz yilda ishlab chiqarilgan uzatmalar qutisi mexanika moshina denov tumanining moshinasi moshina gazda yuradi moshinaga bir ming besh yuz dollar narx qo'yishmoqda qolgan ma'lumotlarni 99lik kodi bilan 723 yuz yigirma raqami orqali bilib olishingiz mumkin dayvo nexia 1 avtomashinasi sotiladi 2007 yilda ishlab chiqarilgan uzatmalar qutisi mexanika Mashina denov tumanining mashinasi. gaz va benzinda yuradi Mashinaga 4000 dollar narx qo'yishmoqda qolgan ma'lumotlarni 97 lik kodi bilan 350 70 23 telefon orqali bilib olishingiz mumkin chevrolet cobalt avtomashinasi sotiladi ikkinchi pozitsiyali 2018 yilda ishlab chiqarilgan uzatmalar qutisi mexanika Mashina termiz shaharining mashinasi. gaz va benzinda yuradi Mashinaga 8000 dollar narx qo'yishmoqda qolgan ma'lumotlarni 97 lik kodi bilan 352 16 77 raqami orqali bilib olishingiz mumkin chevrolet nexia 2 avtomashinasi sotiladi 1.6 motor 2009 yilda ishlab chiqarilgan uzatmalar qutisi mexanika mashina jarqo'rg'on shahrining mashinasi. mashina gaz va benzinda yuradi mashinaga 5500 dollar narx qo'yishmoqda qolgan ma'lumotlarni 97 lik kodi bilan 849 94 83 raqami orqali bilib olishingiz mumkin